alaykum qizlar va nihoyat vaqt ajratdim. Bugun sahifamizda kristikam vishka kristom deb nomlanadi. To jest tikishni o'rganamiz. Bo'lina ipladan mana qa narsalarni tikishni o'rganamiz. Agar oldingi sahifamda prima efirni ko'rmagan bo'lsangiz, hozir aytib o'taman. Mana qa ipdan tikilgan, kristom tikilgan tikishni o'rganamiz. Bu tikish predlojeniyasini kachat qilishingiz mumkin. Play Marketdan predlojeniyasida любой rasmimizni o'rnatib olib, o'zi sxemasini tayyorlab beradi. Pulligi ham bor, bepulligi ham bor. Pulligida katta tikishlar qilsa bo'ladi, lekin birinchi marta ketgan bo'lsangiz, kichkinadan boshlashni tavsiya etardim. Mana bunaqa kichkina kartinkalardan kattasiga adashib ketishingiz mumkin. I biser bilan xuddi shu tikishni biser bilan bor. Hozir men boshlab qo'yganman. Mana buni men sxemasini predlojeniyadan qilib olganman. Bu yerda Alloh yozuv bo'ladi. Endi boshladim. Va men buni qilishim, bu biserdan qilyapman. Qora kanvasini o'zim olganman va biser ham o'zimni biserim agentlikdan sotib olganman. Bugun shuni tikishni o'rganamiz. To'g'risi men buni tikishni o'rganamiz, kriston deyiladi. Buni tikishni o'rgansak, biser tikish qiyin emas. Bu mana bu lattasi tikiladigan asnovasi, hamma joyda mana shu bichish tikish sotiladigan joylarda kanva deyiladi. Kitoyski saytlardan ham zakaz qilsa bo'ladi, arzonga tushadi. Kanva agentlikdan sotib olganman, qora kanvadan. Agentlikdan ko'p bunaqa kanvalar. Eng yaqinda videomni ko'rgan bo'lsangiz, Xitoy saytidan zakazlarim keldi. 4 ta fasl tikishini zakaz qilgandim. Yozligi uchun tikishlarimni yozda o'zi to'xtatib turaman. Hozir mana kuz keldi. Kuzdan boshlab tikishni o'rganamiz va birgalikda tikamiz. Men hozir qish faslini tanladim. İşte bu qishgacha tikib ulguramiz. Endi hozir men sizlarga prosta mana bu oldingi tikishimdan qolgan iplarim. Oldingi tikishlarimni ko'rsatib o'taman. Mana buni tikaman. Buni hammasini men tayyor olganman. Потому что mana bu predlojeniyadan rasmni o'rnatib, nima qilsak, iplarni topish murakkabrog'ida oldim. Hozir nomeri bilan qilib beradi o'sha predlojeniyalar. Nomeri bilan, ipni nomeri bilan. Mana bu nomer kerak, bu nomer kerak oldim. Men tikishni boshlagan paytlarim nomersiz prosta ipni rangini ko'rsatardi. Rangiga qarab o'zimiz topib olishimiz kerak edi. Hozir oson. Mulina DHM deyiladi. Ipni har xil turlari bor. Men DHM ni ishlataman. И mana bu DSM, DMS ekan. Ko'rmayaptimi? Mana shu ipni nimasi? Magazinga borib, ipni mana shu nazvaniyasini topib va raqamlariga qarab ip ranglarini topsa bo'ladi. Ular hammasi raqamlab sotiladi. И mana bu. Buni ham ancha bo'ldi men tikkanda, 2-3 yil bo'lib qoldi. Bu kriston. И oxirgi mana bu yaqinda tugatgan tikishim. Yaqinda tugatgan tikishim nimaga men maslahat berardim? Qani va rasmi urilgan kanva bo'lsa yoqmaydi menga tikish. Shuni maslahat berardim. Agar iloji bo'lsa kanvaga qaranglar. Oppoq kanvaga tikish, mana bunaqa oppoq kanvaga tiksa yaxshiroq kartinangiz kelib chiqaveradi. Bilinadi shu tikilgan. Mana bu esa kanvaga o'zi rasm, mana bu rasm. Tikkaningiz bilinmaydi. Mana men hozir tikkanman, mana shuni polisda tikib chiqaman, lekin tikkan joylarim bilinmagan. Bilinmaganligi uchun tikilmaydigan joylarini ham biser qilib chiqaman. Ko'rinyaptimi? Mana sharshara joylarini biser qilib chiqaman. A tak bu kartinaga bisersiz kartina, faqat ip bilan tikiladigan. I orqa tarafidan ko'rinadi qaysi joylarini tikkanman. Mana ranglari ko'rinib turibdi. Qaysi joylarini tikib chiqaman. Tayyor bo'lsak, unda boshlaymiz. Tikishni faqat qish fasli birinchi hozir qora kanvani oxiriga ko'rinarli bo'lish uchun qanday tikishni ko'rsataman. Sizlar tayyor bo'lsak boshlaymiz hozir. Hozir prosta vishka kriston tikishni o'rganamiz va ipni qotirishni o'rganamiz. Men bu dumaloqcha qilibmas. Dumaloqcha qilish shart emas. Ipni hozir qotirishni o'rgataman. Mana kanva. Kanva o'zi shu vishka kriston kristik bilan tikish uchun bu yerda men bu e'tibor bergan bo'lsangiz, kvadratiklar bor. Bitta kvadratik, ikkita kvadratik. Ana shu bitta rasm, ikkita rasm mana hozir sxemasini ko'rsataman. Sxemada ham kvadratiklar bor. Mana shu bitta kvadratik mana shu bitta sxema hisoblanadi. Bitta kvadratik bu yerda ham xuddi shu bitta kvadratik hisoblanadi. Endi hozir ipni qotirishni o'rgataman. Например, bizda mana shu yerdan kartinamizda mana shu yerdan boshlashimiz kerak, to'g'rimi? Shu yerdan boshlamoqchi bo'lsak, orqa tarafidan o'sha boshlamoqchi bo'lgan joyimizda ipni qotiramiz birinchi. Mana mana bu ignamiz o'zi shu kriston, kristik bilan tikish uchun uchi tupoy, udobno tikishga. Uchqur bo'lsa, tikish qiyin bo'ladi. Hozir qotirishni o'rgataman. Mana orqa tarafdan ipni qotirib olaman birinchi.
Bo'ldi, ipim qotdi, hech qayerga ketib qolmaydi. Endi tikishni boshlaymiz. Mana. Hozir prosta o'rgatish uchun krestikim qanday tikilishini. Mana birinchi teshikka tiqib oldim ignani. Endi shu yerdan boshlaymiz. Uch burchak sifat bu tarafiga tiqib oldim. Mana ko'rinyaptimi? To'r burchakni bu chekkasi bilan bu chekkasiga ketdi. Hozir mana bu yerdan chiqaraman. Уже tikaversangiz, o'rganib ketasiz, chustuch qilib, qayerdan chiqarishni bilib qolasiz уже. Mana endi bu yeriga mana bu yeriga tiqa olaman. Mana krestik bo'ldi. Ko'rinyaptimi? Mana krestik bo'ldi. Endi agar sizni sxemangizda mana sxemani olamiz primerni sariq rang. Например, hozir mana qarang. Sariq rang 1 2 3 3ta podryad ketgan, 3ta podryad. Shu 3ta uchalasini birdaniga qilishni o'rganamiz. Boyaki mana pastki tarafidan yana tiqib olaman. Orqa oldin qilib o'tirmaslik uchun oson yo'lini o'rgataman hozir. 3ta sraz 3ta qilishimiz kerak. Mana bu tarafga o'tayapman-da, bu tarafdan chiqaryapman. Bo'ldi. Orqa oldin bo'ldi o'sha. 3ta qilishim kerak. Birinchisini qilib oldik, sxemada 3ta. Ikkinchisi, hozir 3-uncisini qilaman. Endi orqaga qaytaman. Orqaga ham xuddi shu tarzda qaytayapman. Bir. Bo'ldi, agar davom etmasak, orqaga o'tkazib yuboraman ipni. Bu tarafdan chiqmayman, потому что buni tikib oldik уже. Orqaga o'tib ketaman. Bo'ldi, 3ta rang tikildi bizga, boyagi sxemadagi 3ta rang tikildi. Mana. Mana bu 3ta rang tikildi bizda. Keyin pastini tikishim kerak, mana bu 3ta rangni o'rtasidan pastga tushaman. Men birinchi sxemada sariq rangni boshladim, sariq rang o'zimga keraklicha sariq rangni tikib olaman. I sxemada ruchka bilan o'chirib ketaveraman, chunki adashib ketmaslik uchun ruchka bilan o'chirib ketaveraman, chunki shular tikildi уже. Hozir sariqni mana bu o'rtasiga tushamiz. Mana bu to'r burchak bilan mana bu to'r burchakni qilamiz hozir. Bizga pastga tushishimiz kerak o'rtasini. Hozir ko'rsataman. Mana. Mana shuni o'rtasini pastiga tushayapman. Pastini tikib olaman. I bitta kvadratik tashab, ikkinchisini tikaman. Bitta kvadratik tashadim. Mana, bitta kvadratik tashadimda ikkinchisini boshladim. Xuddi shunday. Endi orqaga qaytishda osonroq, tezroq tikilishi. Bu tarafdan qaytmayman-da. Mana bu bitta kvadratik tashadik, bu yerdan boshlayapman. Mana vishivka krestom shunday deyiladi. Hozir sxemamizni boshlab oldik biz. Sxemada qaysi joyini boshladik? Mana bu yerdan boshladik. 3 tani qildik. I tagidan 2 tani qildik. Mana ko'rinayotgan bo'lsa. Endi buni tikib olganimizdan keyin ruchka bilan o'chirib chiqishimiz kerak. Adashib ketmasligimiz uchun. Bo'ldi, krestom o'rganib oldik. Yana bir hozir ko'rsataman. Bu sxema bilan o'rgandik. Просто krestni qanday tikishni yana bir ko'rsataman. Mana boshi любой квадратикdan boshlab ko'rsatay. Mana boshlab olamiz.
Bir qator hozir tikib ko'rsataman. Bu chekkasiga o'tkazdim kvadratikni i pastga tushaman. O'zi bir o'rganib olsak, sxemaga tushunib olsak, o'zi qiyin bo'lmaydi. I man bitta rang sizga agar oson bo'lsa, bitta rangni boshlab olib tugatgandan keyin boshqa rangga o'taman men. Mana. 4 ta qoldim. Endi orqaga qaytaman. Orqaga qaytish mana bu yerga tiqib, bu yerdan chiqaraman ignani. Mana ko'rinyaptimi? Mana krestik bo'lyapti. Krestik bo'ldi. Xato qilmaslikka harakat qilamiz. Agar bitta xato ketsa, shu bilan ishingizni polnosti sotishga to'g'ri keladi. Shuning uchun xato qilmasdan tikishga harakat qilamiz. Mana tugatdim. Mana krestik bo'lib chiqdi. Vishivka krestom deyiladi. Ha, biser bo'lsa, biser, biserni sxemasi o'zi biser predlojeniyada ham biser vishivka biserim yozsangiz, biserlik chiqadi. Biserda bir tarafga qilib ketiladi. Mana boshlab olish biserni ko'rsataman hozir. Kartinka biserni ham sxemasi xuddi shunday bo'ladi. Faqat krest o'rniga biser qo'shib ketamiz. Hozir ko'rsataman. Sxemaga qaraymiz, qaysi tarafdan qaysi rang kelyapti. И бисер. А бу бисерни нимаси эмас, игнаси эмас. Бисерни игнаси. Ҳозир адаштырып ормайсиз сизларни. Бисерни ишни мана бу тикишимни биргаликда тугатамиз. Мана-мана. Аллоҳ ёзу қиляпман ҳозир. Мана биргаликда тугатамиз унда. Ҳозир крестикни ўрганайлик. Кейин буни ўрганамиз. Bo'ldi. Mana tikish. Mana shunday tikib ketaveramiz. Sal bo'lsa ham tushunarli bo'ldimi? Hozir katta kartinani boshlab olamiz. Bu kartinani ham sizlar bilan birgalikda tugatamiz. Hozir boshlaymiz. Kartinani ochdim. Kartinani ichida ikkita ignasi bo'ladi. Rasmi sxemasi. Схема. Бу ярымы бу тарафка өткөзүшкөн, варакны эконом кылышкан. Ярымы бу тарафка схема, ярымы бу тарафта. Биз эсе битта кылып тикамыз шуну. Мана бу жерегече тикип алдыкмы? Ярымы ям бу тарафтан тикип кетебиз. Мана мындай болуп чыгышы керек биз расмабыз. Хурду шундай. Энди канва ичида канвасы болады ва керегиден артык ип беришады. Har doim menda yarimidan ko'p iplari qoladi. Mana nomerlari bilan nimaga nomer kerak? Mana bu yerga qaraymiz. Hozir tushuntiraman sxemani, tushunishni tushuntiraman. Bugungi darsimiz shundan iborat bo'ladi. Qaraysizlar. Qarang, sxema, sxema ko'rib turganingizda sariq. Biz sariq rangni olib tikmaymiz. Bu yerda sariq yo'q. Sariqni qaraymiz. Mana bu yerda sxemasi turibdi. Chista sariq 16-chi raqam. Bu yerdan 16 16 ni olib kiydiramizda. Mana bu sariqni mana shu rang bilan tikib ketamiz. Tushunarli bo'ldimi? Mana yana bir marta tushuntiraman. Hozir bizada birinchi sxemamizda birinchi nomer zigzag qizil rangli zigzag ipni nomi DMS, nomeri ipni nomeri 162. Qidiramiz zigzag bizning sxemamizda qayerda zigzag bor. Mana bizda zigzag kelyapti. Mana zigzag, mana o'rtalarda kelyapti. Mana zigzaglar kelyapti. Ko'rinyaptimi? Mana shu birinchi raqam bilan tikiladi. Mana birinchi raqamimiz golubboy havo rang deyladim, bulut rangi. O'shanaqa rangda kelyapti. Bu zigzag. Sxemada qayerda zigzag bo'lsa, mana shu rangda tikiladi. Ikkinchisi, ikkinchi rangi mana bunaqa sxemada sariq bilan yashil yo'lakcha.
Mana bizda qayerda kelyapti? Sariq bilan yashil yo'lakcha ko'rinyapti mana. Shu ikkinchi. Ikkinchisi qora rang ekan. Qora rang bilan tikishimiz kerak mana shu sxemani. Bugungi urokim shundan iborat edi. Hozir tikib ko'rsatmayman, adashib ketamiz. Birinchi shuni bitta qog'oz kanva olib tikishni o'rganamiz. Keyingi efirimda o'sha tikishni boshlaymiz.